agar bruschatka qildiryapti, shu narsasiga ahamiyat bermasalar, do'stlar, bruschatka qildirganim bir tiyin bo'ladi. Qaranglar, mana shu yerga umuman zasifga qilinmagan, deb bosadigan bo'lsalar, ko'rdinglarmi? Lapanglayapti, ya'ni o'ynaydi. Bu ya'ni yomg'ir qorda parod qiladi. Bu joyimizga bo'lsa, do'stlar, zasifkasini cho'tka qilib berishgan, umuman lapanglamaydi. Ushbu xonadonimizga do'stlar, har 1 metrga 1 santimetrga, ya'ni zasifkasiga uklonlargacha qo'yib berishgan. Nimaga uklon qilingan desalar, do'stlar, qishda yomg'irda, ya'ni qor yoki yomg'ir yog'sa, uklonimizdan suv tushib turib, mana shunaqa arig'imizga oqib ketadi, o'rtasiga to'planmaydi, ya'ni zasifkasi ham cho'tka holatda bo'lgan. Undan tashqari bu yulduz fasondagi burchatkamiz bo'ladi. Hammasida ya'ni stopi bo'ladi. Yosh bolalar yoki yosh kattalar umuman qor yomg'ir yog'ganda umuman seg'anmaydi, oqarmaydi, 1 yilgacha garantiya berishadi. Undan tashqari mashinamiz narxini o'ziga keladigan bo'lsa, bir donasi 3000 so'm, 1 kvadrat 50 ming so'mga tushadi. Xitoy mana shunaqa chubichalarning donasiga keladigan bo'lsa, 1 kvadrat 16 ta ketadi, donasi 1000 so'mdan to'g'ri keladi. Xitoy granitining liniyasiga keladigan bo'lsa, 1 pagona metri 50 ming so'm. Mana shunaqa bordurlariga keladigan bo'lsa, buni ham 1 pagona metri 50 ming so'mdan to'g'ri keladi. Общий mana shunaqa holatda menga bitkizib bersalar, 1 kvadrat metri usti haqqi mahsuloti hamma yo'q ichida 110 ming so'mdan to'g'ri kelayotgan. Bu narxlar ichida Vodiy Toshkent bo'ylab dastavka uстановка mutlaqo bepul, qolgan joylarga kelishilgan holatda. Toshkentga bo'lsa kelishilgan holatda. Haydar Toshkentni qo'shib yuboribdi.